Kuni kecha Olmazor tumani hokimi o'rinbosari Abdurasul Vahobov kun.uz tahririyati xodimlariga tahdid qilgani haqida xabar berilgan edi. Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmati tomonidan Vahobovning video intervyusi e'lon qilindi. Ushbu intervyuda Vahobov kun.uz muxbiri Rahmatilla Isroilov muqaddam undan ta'magirlik yo'li bilan yer talab qilgani va buning evaziga katta miqdorda pora taklif qilgani haqidagi da'voni ilgari surdi. Mazkur da'vo yuzasidan kun.uz zudlik bilan o'z ichki surishtiruvini o'tkazib, tahririyat muxbiri Isroilov va boshqa xodimlarga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinladi. Xizmat tekshiruvida muxbir Isroilov unga nisbatan Vahobov ilgari surayotgan ayblovlar biror asosga ega emasligini, Vahobov bilan muqaddam hech qachon ko'rishmaganini, hayotda ilk marta 14 avgust kuni uchrashganini va o'z-o'zidan Vahobovning gaplari tuhmatdan iboratligini ma'lum qildi. Bundan tashqari 15 avgust kuni Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmati xodimlari tomonidan aynan mazkur masala yuzasidan tashkil qilingan yuzma-yuz uchrashuvda Vahobov kun.uz muxbiri Rahmatilla Isroilovni tanimasligini va hodisa yuz bergan kuni 14 avgust kuni birinchi marta ko'rganini bayon qilgan, buni tasdiqlovchi audio yozuvlar mavjud. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilayotgani sababli xizmat tekshiruvi davomida to'plangan hujjatlar, tegishli audio va video materiallar bilan birga qo'shib o'rganish uchun Toshkent shahar prokuraturasiga yuborildi. Bundan tashqari muxbir Isroilov o'ziga nisbatan og'ir jinoyat sodir etishda ayblab tuhmat qilgani uchun Olmazor tuman hokimi o'rinbosari Vahobovga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'rab, O'zbekiston Respublikasi prezidentining virtual qabulxonasi orqali bosh prokuraturaga shikoyat yo'llaganini ma'lum qildi. Toshkent shahar prokuraturasi olib borilayotgan tergovga qadar surishtiruv jarayonlariga xalaqit bermaslik, surishtiruv jarayonlari xolisligiga ta'sir va bosim o'tkazmaslik maqsadida kun.uz tahririyati ushbu mavzuda boshqa ma'lumotlarni oshkor qilmaslikka qaror qildi.